O'rtoqlar, ayni damda Hanfa brendiga taalluqli bo'lgan har xil turdagi mana bunaqa spets texnikalarni maketlarini tekshirish jarayonidamiz. Bu mana hozir ekskavatorni mana Obidjon tekshiryapti. E'tibor beringlar, hamma funksiyasi bor. Bu o'zini original katta o'sha uskunasini, o'sha texnikasini kichkina maket hisoblanadi. E'tibor beringlar mana. Chiroqlarigacha ishlagan, qoyil, hamma joyi ishlaydi. Mana bu qismlarida oldinga, orqaga olib, ko'tarib, tushirib beradi. Bundan tashqari, mana Belaz deysizlarmi, bizda Navoiy kon metallurgiya kombinatida Olmaliqda ishlaydik-ku AKMKda. O'shanaqa Belazlari, bundan tashqari anaqa ekskavatorlar, buldozerlari, keyin tog'da ishlaydigan katta buldozerlarni ham maketlarini olib kelib qo'ydik showroomimizga. Kimga shunaqa turdagi texnikalar kerak bo'lsa, bemalol buyurtma qilsanglar bo'ladi. Pultini qaranglar, dahshat qilib qo'ygan. Hamma funksiyasi bor, o'ynab beradi. Hanfa brendini mana hamma turdagi o'sha texnikalarini tog'-kon sanoatiga kerak bo'ladigan yoki bo'lmasam kerak bo'lsa daraxt ko'chiradigan texnikalar kerak bo'lsa, keltirib beramiz. Jahonni ko'tkazib.